64. hikoya Hazrati Musoning jannatdagi yo'ldoshi. Hazrati Muso alayhissalom Tur tog'ida Janobi Haqdan niyoz etdi. Iltijo qildi: "Yo Rabbiy, jannatda yo'ldoshim, o'rtog'im, qo'shnim kim?" Janobi Haq Muso alayhissalomga: "Yo Muso, falon qasabada qassoblar ichida yoshgina bir qassob bor. U sening jannatdagi yo'ldoshingdir", deb vahiy yubordi. Muso payg'ambar alayhissalom yo'lga chiqdilar. U mamlakatga borib o'sha qassobni topdilar. Bir muddat uning do'konida o'tirdilar. Qassob yigit Hazrat Musoni ko'rmasdan avval uning ummatiga o'tgan, iymon keltirgan edi. O'sha kuni yigit Hazrat Musoni uyiga taklif etdi, mehmon qildi. Qassob nuroniy, oliy janob va nihoyat istarasi issiq, go'zal mehmonidan mamnun edi. Dasturxon oldiga o'tirdilar. Qassob yigit o'zi ovqat yeyishdan oldin balandda devorga osib qo'yilgan zambilni avaylab oldi, yerga qo'ydi. Uning ichidan ikki bukilgan, boshi tizzasiga tegib turgan bir qara kampirni oldi. Uni bolani ovqatlantirganday ovqatlantirdi. Choy ichirdi, silab uqaladi, keyin kampirni yana zambilga solib, devorga osib qo'ydi. Kampir ovqat yeb, nimalardir deb pichirladi, ammo uni tushunib bo'lmasdi. Hazrat Musa: "O'g'lim, bu kampir senga kim bo'ladi?" deb so'radi. Qassob: "Bu ayol mening vali ne'matim, sevikli onamdir. Turib o'tirishga, ovqat yeb ichishga kuchi yetmaydi. Erta kech men unga qarayman. Ovqatlantirish va yordamning hammasini qo'limdan kelgunicha xushmuomalada bajaraman", dedi. Hazrat Musa: "O'g'lim, onangga qilayotgan bu xizmatingdan juda mamnun bo'ldim, lekin tushunmadim, nega uni zambilda devorga osib qo'yibsan?" deb so'radi. Qassob: "Hazratim, avvallari onam yerda to'shakda yotar edi. Bir kuni men uyda yo'qligimda dumalab eshik oldiga borib qolibdi. Biror zarar yetmasin deb uni devorga osib qo'yadigan bo'ldim", deb javob berdi. Hazrat Musa: "O'g'lim, onangga ovqat berayotganingda uning og'zi, dudog'i qimirlab bir narsalar demoqchi edi. Shubhasiz sen qilgan xizmatdan mamnun bo'lib duo qilardi. U nimalar dedi?" deb so'radi. Qassob: "Yo Rabbiy, men o'g'limdan xushnud va roziman. Sen ham rozi bo'l. Yo Rabbiy, men onalik haqqimni, xususan bergan sutimni farzandimga halol etdim. Bergan sutimga roziman. Yo Rabbiy, oxiratda sen mening o'g'limni jannati aloda payg'ambarimiz Hazrat Musa alayhissalomga do'st ayla, yo'ldosh ayla", deb duo qildi, dedi. Hazrat Musa: "Men Musoy Kalimullohman. Tur tog'idan keldim. Meni sening oldingga Janobi Haq yubordi. Chunki men Janobi Haqdan: "Yo Rabbiy, mening jannatda xos yo'ldoshim kim bo'ladi?" deb so'raganimda, Janobi Haq menga: "Falon mamlakatli bir qassob yigitdir. Uning oldiga bor", deb buyurdi. "Senga bu mujda xushxabar bo'lsin. Onangga qilgan xizmating uchun Janobi Haq sendan rozi bo'ldi va onangning duosi soyasida seni menga jannatda rafiq va qo'shni qildi", dedi. Izoh va o'git: darhaqiqat, onasini boshiga toj etganlarning haqi jannat hayotidir. Onasiga osiy bo'lgan farzand haqqi esa olovli jahannam otashidir. Hikoyadan ibrat olgan farzandning joni jannatga vosil bo'lsin. Payg'ambarlarga qo'shni bo'lish mumkinligini aslo unutmasin. Shunday oqil farzandlar do'stlariga, barcha musulmonlarga muborak bo'lsin. Amin.